Birovning moliga ko'z olaytirib baraka topib bo'larmidi? Ayniqsa yoshi bir joyga borib qolgan keksa onaxonning uyiga bostirib kirib, uning hayotiga xavf solgan kimsalarning harakatini hech narsa bilan oqlab bo'lmaydi. Aniqroq aytadigan bo'lsak, Yashnobod tumanidagi xonadonlardan birida tongda bosqinchilik jinoyati sodir etgan shaxslar oldin ushbu uyda ishlab ketgan ustalar bo'lib chiqdi. Bir kun tuz totgan joyinga 40 kun salom ber degan naqlning qadr-qimmati qayerda qoldi? Har kuni ertalablari farzandlari ishga ketgach 70 yoshli onaxon uyda yolg'iz qoladi. Hovli eshikning ochiq qolganidan foydalangan bosqinchilar ushbu xonadonga bostirib kirishadi va yashirinish maqsadida mana bu javonga kirib olishadi. Onaxon hovliga chiqqach, bu yerda turgan idishning nima uchun tashqariga chiqib qolganidan xavotirlanib, uni joylashtirib qo'yish uchun mana bu javonni ochadi va bu yerda ko'zi begona shaxslarga tushadi. Uni ko'rgan bosqinchilar birdan ayolni bo'g'ishga tushadi. Bosqinchilar o'z jinoiy maqsadlarini amalga oshirish yo'lida xalaqit bergan ayolning ovozini o'chirish uchun uning hayoti uchun xavfli bo'lgan zo'rlik ishlatib ayolga tegishli pul va tilla taqinchoqlarni o'marishgan. Qo'yliq bozorida surishtiruv ishlari olib borilayotgan vaqtida bir shaxs bizaga shubha uyg'otdi. U shaxsni to'xtatib, shaxsini aniqlash maqsadida so'raganimizda o'zini Ulug'bek deb tanishtirdi. U aslida Ulug'bek emas, Nasrullo ekanligi aniqlanib, yonidan voqea joyida ketgan moddiy boylik, tilla zirak va ma'lum miqdordagi pul mablag'lari topildi. Bosqinchilarning biri, ya'ni 31 yoshli Mehriddin Namangan viloyatidan ushlab kelindi. Aynan u ushbu xonadonga usta sifatida kelgan vaqtida bu bosqinchilikni rejalashtirib, 28 yoshli Nasrullo'ni jinoiy sherik sifatida tanlaganini aytadi. 20.000 30.000 pul bor deb o'ylabdim-da dollarda. Xolaning cho'nchagida kalit bor edi, kalitni oldik. Mehriddin kalit tushmayapti dedi. Keyin buni buzdik. Ochdik, ochgan paytimiz kashalok turgan ekan. Kashalokchida so'm bor ekan-da. So'm. 4 millionga yaqin tillolari bor edi shu yerda. Mazkur uyda ijarachi sifatida yashab kelgan 67 yoshli otaxon ham o'sha kuni tan jarohatlari bilan shifoxonaga yotqizilgan. Amaki musirib yoqib tashab dedi, qo'shnikiga sigaretga chiqqan, to'g'ri deb tas sigaret sotadi. Chiqquncha keyin qaytib kelsa eshik qulolmish. Taqillatdim deydi amaki, yarim soat taqillatdim, ochilmadi. Ana ko'cha, men ko'chadagi oynadan qarasam kimdir yurgandek bo'ldi zolda dedi. Keyin dedi, eshik ochildi. Eshiklar ochilgandan keyin shunda kirishim bilaman dedi, boshimga bir narsa tushdi, urdi. Esida yo'q qaysi tarafdan urilgan nima. Keyin mana mana bitta yotgan ekan, qon bo'lib yotgan, mana bitta mana bu ahvolda yotgan ekan, amakini qoni deyishdi mana shu yerda. Jabrlanuvchining yolg'iz qizi Dilorom opaning aytishicha, onasi ushbu voqeadan so'ng shifoxonada og'ir ahvolda qolmoqda. 2 kundan beri borib-olmiz, ahvoli og'ir. Rash, nima deydi, obshirniy insult deyishdi. Oskomada. Mazkur holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksi 164-moddasining 3-chi qismi V bandi, ya'ni bosqinchilik, uy joyiga g'ayriqonuniy ravishda kirishda ifodalangan jinoyatni jinoyat qo'zg'atildi va ularga nisbatan qamoq ehtiyot chorasi tanlangan.